Bolalarni erta yoshdan rivojlantirishni takomillashtirish. O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligi huzuridagi Maktabgacha ta'lim agentligi tomonidan ayni mavzuda Denov tumanida o'quv kursi tashkil etildi. Hozir shu haqda. Denov pedagogika kollejida bo'lib o'tgan o'yinga asoslangan ta'lim mavzusidagi 40 soatlik o'quv kurslarida viloyatdan 45 nafar maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachilari qamrab olindi. Sifatli va erta ta'lim, o'qitishda pedagoglarning roli va pedagogika tamoyillari kabi mavzularda mashg'ulotlar olib borildi. Birinchi bosqichda 32 nafar pedagoglarimiz bolalarga o'yin orqali ta'lim berish modulining birinchi kursini tugatdik. Bolalarga o'yin orqali ta'lim berish modulining ikkinchi bosqichini o'tkazmoqdamiz. Maktabgacha ta'lim tashkiloti pedagoglarining ta'lim sifatini oshirish hamda pedagoglarning bilim, salohiyat, ko'nikmalarini oshirishdan asosiy maqsad qilib qo'yilgan hamda maktabgacha ta'lim tashkilotida bolalarga o'yin orqali ta'lim berishda yuqori bosqich cho'qqilariga chiqishni asosiy oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. O'quv kurslarida malakali mutaxassislar tomonidan pedagog xodimlarga an'anaviy hamda shaxsga yo'naltirilgan ta'lim mazmun mohiyati, o'quv jarayonlarini qiziqarli shaklda tashkil etish bo'yicha ma'lumotlar berildi. Jarayonlar davomida pedagoglar amaliy topshiriqlar bajarish orqali o'z bilim va ko'nikmalarini oshirishdi. Albatta, bu hafta davomida bizga Toshkentdan kelgan masterlarimiz yangi metodlar, yangi usullar, yangi texnologiyalar, o'zimiz uchun yangi terminlarni kashf etishga yordam berishdi. O'zimizning tajribamizni kelib chiqqan holda maktabgacha yoshdagi bolajonlarga an'anaviy usullarda dars o'tishni joriy etgandik. Endi bu treningdan keyin maktabgacha yoshdagi bo'lgan bolajonlarimizga non-an'anaviy metodlarda, faol metodlarda o'yin orqali ta'lim-tarbiya berish usullarini ko'proq va keng qo'llaymiz. Qisqa muddatli kurslarni tashkil etishda asosiy e'tiborning o'quv uslubiy ta'minotni yaratishga qaratilganligi o'qitish sifatini ta'minlaydigan asosiy omillardan. Shuningdek, sifatli ta'limni yaratishda soha mutaxassislari va pedagoglar malakasini oshirish va qayta tayyorlashni tizimli yo'lga qo'yish, ularning faoliyatini muvofiqlashtirish muhim ahamiyat kasb etadi.